jo'raish keladi. Bir qo'shiq bo'lsin. Bobur Muhammad keladi. Bir qo'shiq. Kurashchilar bilan tanishdik. Ko'rishdik ketdi. Kurashchilarga bir necha marta xalq chempioni, qator xalqaro turnirlar g'olibi jo'raish keladi. Bir qo'shiq bo'lsin. Yashingachda bir necha bor xalqaro turnirlar g'olibi, yoshlar o'rtasida jahon chempioni Xurram Muhammadga ana. Ha, bolash. Tayyorlash Muhammad Rahimov, Xurram Farzon, tayyorlanib turinglar. Hakamın to'g'ri ishorasidagi harakat qilmaydi bolalar. Malladiz Muhammad Karim. Kurashchilar bir minut kurashdi. Olqishlab turamiz polvonlarni. Tambe. Tambe. Kurashda turib chiqarilmaydi. Turib chiqarish yo'q. O'z holatida kurashli holda chiqsa agar qanday omonatasi beriladi. Kurashchilar sizga ahamiyat beringlar. Jazo. Agar bilib turgan holatda qo'lini ochsa, kurashchiga bir raund beriladi. Besh daqiqadan keyin Mavat Rahimov Xurram. Doim Muhammad Karim.
Nima qilyapti bu? Ayon tolib ketdi. Come on, Mesh!